Temur paytida navqiron Samarqandda qilingan ishlar, Samarqandni dong'i ketgani u hammaga tarixdan ma'lum. Lekin oxirgi 10 yilda Samarqandga dongini yana takror tiklaganimiz butun O'zbekiston xalqi mamnuniyatda. Nimaga desangiz, Samarqand xalqi nimaga qodir ekanligini butun dunyo hamjamiyati bildi va O'zbekistonga baho beryapti. Kimda esda qolgan bo'lsa, men bir paytlari Samarqand viloyati hokim bo'lganda ham aytgandim-ku, Urgutga baribir poyezdni olib kelamiz. Shu niyatlar amalga oshdi. Men tabriklayman sizlarni. Dunyo bozorini egallayotgan tadbirkorlar paydo bo'ldi va bularni hozir aytgan rejalari, zamonaviy bo'lishlari ko'rib, bitta narsaga amin bo'lyapmizki, yo'limiz to'g'ri. Albatta bu yo'ldan hech qachon ortga qaytmaymiz. Ravon yo'lga chiqdik, lekin bu shiddatli zamonda yo'l oson bo'lmaydi. Yo'l og'ir bo'ladi, lekin marra bizniki bo'ladi. Men bunga ishonaman.